Mana bugungi yangi videolarimizdan roliklar Xitoyda ishlab chiqariladi. Kogar firmaniki. Bu roliklarimizni to'rt xil rangi bor: sariq, qora, pushti, yashil. Razmerlari 30 dan 41 gacha. 30, 33, 34, 37, 38, 41 bo'ladi. Oyog'iga, tirsagiga, qo'llariga himoyasi bor. Qo'shimcha balon, ikkiluchlari bor, balon ikkita qilinadigan. Hozirga o'shani ko'rsataman. Mana mana bu 33 roligimiz. Qora rangli. Kogar firmaniki. Mana mana bu ko'rsatilgan. Sifati yaxshi, zo'r sifati. Mana bu yerdan razmer katta kichkina bo'ladi. Mana bu qo'shimcha baloni. Amansa. Mana bu zashtasi. Mana qo'liga, tirsagiga, oyog'iga. Ular ham yaxshi sifati. Mana bulari. Mana. Kulishlari balon ikkita qilinadigan. Mana bu skaneri o'zi YouTube tarmog'ida ko'rsatilgan. Qana qilib yig'ilishi balon ikkita qilish uchun, qana qilib uchirishlari fonni ko'rsatilgan. O'zi Kogar firmani qayerda joylashgan, fonni ham ko'rsatilgan. Narxlarga kelsak, narxlar 360 ming so'mdan, dastavkamiz O'zbekiston bo'ylab bor. Toshkent shahriga o'zimiz dastavka qilib beramiz, viloyatlarga esa pochta orqali yuboramiz.